bu saytobok pograniçni nabivka ketadigan yo'lda ahvolni ko'rib o'tiribsizlar. Changda xuddi raketa uchib o'tib ketganda bo'lyapti. Bu changda turib bo'lmaydi. Borib bemalol mashinadan qarmoq tashlab baliq ushlab ketsak bo'ladi. Nasib xudo xolasa bu ketishi bo'lsa. Mana yosh bolalar hozir changda chang ketib kelmoqda. Maktab ham xaroba ahvolda. Ketadigan joyda bonta snak qo'yilmagan. Yo'llar o'ch. Yo'llar lag'ar chiqyapti, yamalar yotdi. Yamalarga yosh macho o'ynasa bo'ladi. Ko'paradan kelayotgan bo'lsin ko'rib bo'lmaydi mana. O'zaring baho berasiz. Assalomu alaykum do'stlar, ko'rib turganimizdan baxtiyor to'xtasaman. Men Xatman Botuchun kurashamiz kanalining admini. Ro'za ramazon muborak bo'lsin. Bugungi mavzuyimiz yana ko'cha yo'l masalasi bo'yicha bo'ladi. Muzrabo tumanida mana shunaqa xaroba bo'lib katta trassa Nabiyev Saytobod rayon bo'lib eski Nabiyevga ketadigan yo'llar juda ham xaroba holatga kelgan. Bu Erkin Alimov tuman hokimi Erkin Alimovga davlat tomonidan o'sha yo'llarni to'g'irlash, aholining yaxshi yashash uchun ta'minlab beradigan ta'minotni olgan holda Erkin Alimov hamma narsani yer, lekin afsuski efekt foydasi yo'q. O'sha yo'llarni remont qilish kerak yoki asfalt qilish kerak. SSR vaqtidan beri qolib ketgan yo'llar hech kim qaramaydi. Bu Saytoboddagi yashaydigan Saytobodda yashaydigan aholilar insonlar, ular ham insonlar ham yaxshi yashashdi. Ko'chalar yaxshi bo'lishdi. Xohlagan yo'lga juda ham amaliy holatlar juda ham ko'p sababiki oldidan ikkita mashina salgina tezroq o'tib ketsa, agar skor mashina bo'lsa, o'sha bir insonni kasal, og'ir kasal bo'lsa, aniq bu inson o'ladi. Sababi kim? Erkin Alim. Chunki Erkin Alim asfalt zavodi bo'la turib, o'sha yerda asfalt qilmagan, Muzrabot tumani vaholanki markazlashgan obod dasturiga tushgan, o'sha iminlar ko'p, trassa eng ko'p yo'l, mashin, avtomobil qatnov yo'llari o'sha Nabiyev, o'sha Saytobod ketadigan yo'llar. Lekin afsuski asfalt bo'lmagan, zabr oldi. Yerga avariyali holatlarda to'siq qo'yadigan zabr bilan ko'chani ajratadigan to'siqlar qo'yilmagan. Umuman sharoit hech qanaqasi yo'q, rasvo holatda bo'yotibdi. Kim javob beradi bu narsaga? Davlat tomonidan ajratilgan, prezidentimiz tomonidan ajratilgan pullar qayerga ketdi degan savol tug'ilyapti. Erkin Alimovdan so'rab qolgan bo'lardik, salgina evi bilan kam-kam qo'r hamisha qo'r degan narsa bor. Demoqchimizki, sal insof bilan xalqni o'ylash kerak, davlatni o'ylash kerak. Bunaqa talon-toroj qilib yana ig'vo chiqarib, bular bunaqa qilyapti deb prezident qaroriga qarshi chiqib, tadbirkorlarni yer bilan bitta qilyapti Erkin Alimov. Demoqchiman, o'sha ko'chalarda o'sha trassani asfalt qiladi degan umiddamiz, yeb qo'ygan pullarini qanday bo'lmasin qaytarishini so'rab qolgan bo'lar o'sha yillarda asfalt qilishini. Do'stlar, o'zlaringda ehtiyot qilinglar, yanada ko'proq murojaatlarni eshitib, tinglab, ijtimoiy tarmoqlarga joylab, qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz, xalq manfaati uchun kurashamiz. Otonlarni duosini olinglar, zeroki duo har xil balolardan asraydi. Tuman hokimimizga hisob bersin deb qo'yamiz. Assalomu alaykum do'stlar, mana ko'rishib turganimizdan baxtiyor xursandman. Men xalq manfaati uchun kurashamiz kanalining admini. Mana bu Saytobod pograniçni Nabiyevga ketadigan yo'lda ahvolni ko'rib o'tiribsizlar. Changda xuddi raketa uchib o'tib ketganda bo'lyapti. Bu changda turib bo'lmaydi. Hozir mana mashin yaqinda olingan mashina, masalan, lag'ar ichida mana taksilar hozir kunda karantin vaqtida ish yo'q paytida oilasini boqish maqsadida mana shunaqa ishlar qilyapti. Lekin afsuski oilasiga olib borsinmi pulni, yo bo'lmasa mashina sozlashgan ayrim taksilarimiz bor, ular arendaga olib ishlatadi, arenda pulini to'lasinmi, buyog'i xatovoy, yana shunga o'xshaydigan bir kamchilik chiqib keladi. Mana yo'lni ko'rib o'tiribsizlar, judayam rasvo bu yo'llar. Bu qachon asfalt bo'ladi? Bu sentralli yo'llar bu changidigi. Mana bu tarafda mana zabr qozilgan yaqin kunlar ichida borib bemalol mashinadan qarmoq tashlab baliq ushlab ketsak bo'ladi. Nasib xudo xolasa bu ketishi bo'lsa. Mana Muzrabot tumanidagi mana holatlar, mana o'sha zabr bilan bu yoqda to'siq turadigan yo bo'lmasa bir himoya vositalari yo'q bu yoqda. Borib bu asfalt yo'qolib ketadi, bu ko'cha faqat zabr bo'lib qoladi. Mana to'g'ri ko'rib o'tiribsizlar. Xaroba bo'lyapti mana bu. Qachon yetib boramiz? Manzilga yetib boramiz. O'quvchilar bor, boshqa bir maktabga boradigan o'quvchilar soat 7 da chiqsa, soat 10 da yetib boryapti hozir. Aholi mana shunaqa qiynalmoqda. Tuman hokimi
tashkilot rahbarlari bu narsaga befarq. Qachon bu yo'llar obod bo'ladi deb insonlar kutib yashayapti. Hali ko'ramiz, vaqt ko'rsatadi qanchalik bo'ladi, qanchalik ishlayapti, hokimiyat qanchalik ishlayapti, bu narsani vaqt ko'rsatadi. Mana ahvoli ko'rib turibsizlar, changdi. Umma yo'lni ko'rib bo'lmaydi mana. Fuqarolar yasaydi, ahvolar. Bu yerda mana ke. Adashmasam bular kuni uydan ishdan bo'shamasa kerak, chang tozalab. Mana maktabdan ahvoli. Mana yosh bolalar hozir changdan mana chang yetib kelmoqda. Maktab ham xaroba ahvolda. Qadigan joyda bonta snack qo'yilmagan. Yo'llar o'tishdi. Yo'llar lag'ar chiqyapti, yamalar yotdi. Yamalarga yoshqach o'ynasa bo'ladi. Yo'llar yo'lda sinovlar, yo'llar o'tishdi. Maktabga yaqin joyda, maktabda yo'llar yoshlar o'quvchilar o'tishi uchun qanaqadir belgi bo'lish kerak, lekin bu yerda belgi degan narsaning o'zi yo'q. Mana yo'l ahvolini ko'rib tursizlar. Chetlab yo'lni chetlab o'tishga majbur bo'lyapti avtomobil egalari, sababiki bu yo'llar kuni kecha qaysidir viloyatimizda mana shunday yama tufayli bir holat bo'lgan, bir yamadan qochaman deb yamaga tushib bir insonni hayotiga zomin bo'lgan bir taksi yetti kimni aybi bo'lib qolyapti, o'sha taksichini aybi bo'lib qolyapti, sababiki yamaga tushgani o'shanday degan. Mana holat ko'rib turibsizlar, changni mana kelayotgan ro'paradan kelayotgan mashinani ko'rib bo'lmaydi mana. O'zlaring baho berasiz, o'zlaring ko'rasiz, biz murojaatlarni joyida o'rganib ko'ryapmiz. Mana bu changlar aholi yashaydigan joylarga boryapti. Mana bu takasi mana shaqa bo'lib ketgan.